Angliya klassik adabiyoti durdonasi bo'lmiş qora go'zallik sarguzasht qissasi mutolaasiga siz ham hamkorlik qiling. Yaylovlardagi erkin hayotda dunyoga kelgan qora otning tutqunlikdagi hayoti, odamlarga sadoqati va betakror jozibasi, ayniqsa boshidan kechirgan sinovlari, ko'rsatgan jasorati va sevgisi qalbingizni jumbushga keltirishi shubhasiz. Asar aslidan ixchamlashtirildi, rasmlar bilan boyitildi, ammo mazmun va asosiy voqealar o'sha-o'shaligicha saqlanib qolindi. Aziz kitobxon, ushbu kitobni o'qishni istasangiz, Do'stlik tuman axborot kutubxona markazidan topishingiz mumkin.